Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Farhod va kanalimizda Hindiston bo'ylab sayohatning davom etmoqda. Hozirda Agra shahrida Mumbayga qarab yo'l olmoqchiman. Agra Kent deb nomlangan temiryo'l vokzalining ro'parasida turibman. Hamda Hindistonda yana ham bir rivojlangan narsa bu prichoskalar. Juda ham sochlarga qattiq e'tibor beradi. Ishtoni yirtiq bo'lishi mumkin. Hamma yog'i kir bo'lishi mumkin. Og'iz burni qonayotgan bo'lishi mumkin, lekin har doim sochlari chotka prichoskada yurishadi. Va bu da juda ham keng tarqalgan narsalar, ko'chadagi sartaroshxonalar. Bir ham stolni qo'yadi, stol qo'yishadi ko'chaga, sartaroshxona ochib olishgan. Ana bu tomonda, naryoqda juda ham ko'p joyda ko'raman. This have train Agra Mumbai. You want to go Mumbai? Yeah. But train is in night, 12 o'clock in night 12. Today? Yes. Okay. Ticket? Ticket outside and right. For reservation. Oh, okay. Thank you. Passenger reservation center. Manimcha shot bo'lsa kerak, endi hamma shotni ko'rsatdi. Today I have train, yeah? Inglizchasiga nima bo'ladi ekan, arzonroq bilet bo'lmadi degani. O'rnimga to'ldirib berishyapti. 205 rubl. Eng rupi, to есть eng arzoni. O'ylaymanki, jamchalik emas. Qimmat emas. Endi to'ldirib olish kerak biletni, qanaqadir qog'oz berishyapti shuni. Your name? Name. Age. Your name. Age. And male. And your name and address. Biramalab bilet sotib olishga muvaffaq bo'ldim. Почти 2805 rupiy bo'ladigan bo'lsa, ertaga ertalab soat 8 da poyezdda jo'naydi. Agar hozir guest house'lar bironta mehmonxonalar juda ham qimmat bo'ladigan bo'lsa, noiloj kelamiz, el qatori yotamiz shu yerda. Endi bir hafta atida ovqat yemaydigan qilib o'zimni bitcoin uryapman. Bu o'tgan video rolikda ko'rgan bo'lsanglar, bu chicken biryani. Hozir men kelgan joyda kilolab berishyapti. Prem hozir mana shu miskada yarim kilo narsa bor. Yarim kilosi 120 rupiy pul bo'lar ekan. Hozir juda ham go'zal manzaraga yo'l bo'yida o'tirib ovqat yeyapman mana ikkita o'rtoqlarim bilan. Qarachi soatdan kechasi 10 bo'lib qoldi. Hech qayerga borib yugurib ortiqcha eskoja on qiynalib o'tirganim yo'q. Shundagina vokzal o'ziga mana poyezdda ham odamlar yotibdi. Bu naryoqqa chiqsanglar milliontalab odam yotibdi. Bilmadim butun Hindiston hozir mani yonib ko'chib kelganmi. Palatkamni qo'yib oldim. Shu yerda yotaman chunki soat ertaga ertalab 8 da poyezdim ketadi. Anorog'i hozir pokat palatkani qo'ygunimcha hammani ko'zmanda bo'ldi. Bu hech kim palatkada yotgani yo'q. To'g'ri kelgan odam shunda tengiga sochig'i bo'lsa sochig'ini, bo'lmasa shundoq ham yotganlar juda ham ko'p. Ketib qolmasin ish qilib. Ikki vaqti boshqa tomonda ekan, voyagalar boshqa tomonda, bunisi boshqa tomonda. Yugurib yetib olishim kerak endi. Vay, poyezd oxirida shekilli. Yoniga ayt. Tilim osilib qoldi. Joyni topib keldim. Yaqin 25 soat, 24 soat. Aynan shu joyda bo'laman. Bitta narsasi yaxshi. Vagonda konditsioner bor. Mumbayga borishimdan asosiy maqsadim Mumbay shahrida shunday bir rayon borki, nomi Dharavid deb nomlangan, xarobalardan tashkil topgan, polностью uylar o'tta nomersiz. Uylar shu darajada bir-biriga yaqin joylashganki, balkim kimdir ko'rgan bo'lishi mumkin. Filmlar bor, Shantarama yoki eng taniqlisi xarobadan chiqqan millioner Hindistonda aynan o'sha Dharavi shahrida olingan. Agar o'zingiz ham bir qiziqadigan bo'lsangiz, ko'rsangiz, juda ham koloritli bir shaharcha edi.
hozir borib ko'ramiz, chunki men ko'p narsani ko'rganlarim hozir haqiqiy hayotda to'g'ri kelmayapti. Hindiston ham anchagina oldinga o'sishga ketgan, ko'p narsalar juda ham yaxshi yo'lga qo'yilishi boshlagan. To'g'ri bor, o'shanaqa joylar bir avval ko'rgan kinolarda ko'rgan yoki televizorlarda ko'rganda sharoitli joylar ham bor, lekin u ko'p emas. Men ko'rgan joylarda Sonoma Mumbai shahriga ham yetib keldik. Hozir oxirgi astanovkagacha yetib bormasdan yo'lda tushib qoldim. Menga kerak bo'lgan xarobat, xarabi shu astanovkada tushib qolsam 4 km yurgandan keyin yetib borsam bo'ladi. Hozir atrofim trash уже boshlangan. Ertalab tongi soat hali 6:30, lekin odam уже qaynashni boshladi. Ko'chada daha gap bilan yetib yetkizib bo'lmaydigan darajada bir narsalar bo'ldi. Qisqacha Mumbai haqida gapirib bermoqchiman. Mumbai bu o'zi davlat ichidagi davlat hisoblanadi. Ya'ni kim Mumbai shu darajada Hindiston ekonomikasida juda katta rol o'ynaydiki, uni bemalol o'zini bir davlat hisobiga qo'shvorsak ham bo'ladi. Mumbai aholisi 12,5 million aholi yashaydi. 12,5 million aholi yashaydi. Nihoyat Dixaraviga yetib keldim. Yurak yutib kameramni chiqarishga qaror qildim. Hamma ko'pchiligi nigohi menga qadalgan, chunki bu yerda hamma qoraning ichida bitta oq yurganda, lekin yaxshi hamki jamchalik yoqamasman. Ko'pincha ko'pchilik odamlar agar gapirmasam Hindistonga o'xshatib shotdi. Dixaravi nega? Dixaravi bu Hindiston ekonomikasida juda ham kuchli rol o'ynaydi, chunki Mumbai ekonomikasi va Hindiston ekonomikasining juda ham katta qismini ushlab turgan aynan mana shu xarobalar hisoblanadi. Ushbu xarobalar o'zini ajdani davlat deb hisoblasak ham bo'ladi, chunki bu yerda o'zining maktabi, o'zining osha bog'chasi, bolnitsasi, o'zining zavodlari, o'zining fabrikalari, o'zining sexlari hamma jamiki inson yashash uchun nima kerak bo'lsa, hamma narsa mavjud. Ko'pchilik eksportdagi mahsulotlar ham aynan mana shu joyda ishlab chiqariladi, hamda shu joyda ishlab chiqarilgan mahsulotlarning narxi ancha qimmat bo'ladi boshqa joylardan tashqari. Ko'rib turibsizki, qanaqangi kichkinangi ko'chalar. Noodatiy. Hadi qovaranayla. Opa. Bir xil ko'chalarni mana o'zingiz e'tibor berishingiz mumkin. Tepaga qarasangiz, tepa hattoki ko'rinmaydi. Aynan mana shunday sharoitda ko'pchilik insonlar bu yerda yashashadi. Hozir qo'limni shunda yozadigan bo'lsam, hattoki oxirgacha yoza olmayman. Ko'chalar shunchalik torki. Qanchalik qonoq ko'chalar. Nega insonlar shunday sharoitda yashashadi deb savol berishingiz mumkin. Hindistonda yo'qmi biron boy inson shunday insonlarga yordam berish uchun deb savol berib qolishingiz ham mumkin. Albatta bor. 1-2 yildan beri aynan Dixaravida yashaydigan aholining muammosi bu yangi stroykalar, ya'ni kim ushbu Dixaravi joylashgan joy Mumbaida yer juda ham qimmat bo'lganligi uchun bu yerlarni olib buzib insonlarga ko'p qavatli binolar qurib shunday bermoqchi. Lekin Dixaravida qancha aholi yashashni hech kim bilmaydi, hamda mana bu qurilgan hamma zdaniyalar hammasi qo'lbalakka qurilgan zdaniyalar, bu yerda birontasi uy hisobida turgani yo'q. Bu yerda qancha uy bor, necha kishi yashadi, nechta oila yashadi hech kim bilmaydi. Buni hech kim bilmaydi. Dixaravi shunday joyki, bu har xil joylarga bo'lingan. Bu yerda musulmonlar, hindlar, o'sha xristianlar bitta o'sha qishloqda doob qaraganda birga ahillikda yashashadi. Juda ham ajoyib. Odamlar qanaqa sharoitda yashashyapti va qanaqa sharoitda yashashga majbur. Ko'rayotgan har bitta qurilishlarimiz bu umuman davlat standartlariga kiritilmagan, hamda odamlarni o'zlari qurib olishgan. Ko'pchilik binolarni bu yerda juda ham uchratishingiz mumkin, bir qavatli binolari hamda mana bunday ajoyib ko'chalari ham ko'rishingiz mumkin. Tor ko'chalar kirish mumkinmi yo'qmi bilmadim, lekin hozir odam kelyapti. 2 kishi yomon sig'maydi, tim bo'lib mana sumkam bilan. Qorasiki shundoq ko'chalarda ham uylar mavjud. Bu yerga kirgandan keyin endi bir amallar yo'l topib, dalshi chiqib ketish kerak. Labirintdan ko'rmoqchimisiz, qanaqangi labirintda bo'ldi. Sumkamni sig'moq uchun darajada egilib o'tishga majbur bo'ldim.
mobada yuqori qoladigan bo'lsam, albatta meni qatin topishni bilasizlar. Hindiston, Mumbai shahri, Dharavi xarobalaridan. Niyat umid qilamanki, eson-omon shu joylarni aylanib, eson-omon chiqib olaman hamda ushbu video rolikni eson-omon sizlarga montaj qilib ko'rsatishga harakat qilaman. O'shaning uchun albatta sizlardan like, podpiskani ayamasligingizni juda ham so'rab qolaman. Qarada 2-3 xarid joy sig'maysan. Men seni yomotdim. Qaytamiz. Did you have chicken biryani? No. Samoslojoni o'zing avvalar ekansan. Men mana shu narsadan kecha olmagan to'yisi Agra deganimda yoqmagan edi. Lekin kecha menga Hindistonda poyezdda bergani juda ham yoqqan edi, ichki kartochkaligini. Qani ko'ramiz nima ekan. Mana nima ekan. Mana hammaqa tipa somsa qovuriladigan ichidan achinkasi kartoshkadan achinka. Keyin sizlarga avvaldan ko'rsatmoqchi bo'lib yurgan narsam aynan mana shu narsa, bu hindlar choyi, ya'niki choy bo'lgan bilan bizga o'xshagan choy solinib ichiga sut olinib, har xil spetsiyalarni qo'shib qaynatib, chisto sut bilan spetsiya qaynatilgan bir to'g'ri choy deyiladi. Siz judayam boy spetsiyalarni mazasi hamda ozgina tuz qo'shadi, tuz mazasi keladi choyda. Judayam yaxshi charchoq bosdi, ko'pchilik bu yerda mana turib non qo'shib yeydi choyga. Mana просто choy oladi va non botirib choy o'zini non bilan yeb ketadi. Hamda mana bu bunaroq narsa bu menimcha mevaga o'xshayapti qanaqadir. Yoki yo'qmi? Yo'q. Xamirni shirinlik. Oddiy shirinlik xamirdan bo'lgan. Shuna ordon joylarini nimasi yaxshiki, atiga 50 rublga, 50 rupiyaga to'yis, qorin to'ydi. Buzgani hech narsa emas, uchta pirojki, uch to'la kartoshka, bitta shirinlik, choy berishdi suv bilan. Dharavining asosiy qiladigan ishlari bu ishlab chiqarish deb aytdim. Bu именно shotda tayyorlanadigan kiyim-kechaklar, bir xillarini именно Dharavining o'zini brendovi emblemasi bor, o'sha emblemalar o'riladi. Ayrim kiyimlar juda ham kachistoni, butun jahon bo'ylab sotiladi. E'tibor berishingiz mumkinki, bunday to'chkalar juda ham ko'p. Aynan shu shotda ko'rayotgan narsalardan hammasi aynan Dharavida ishlab chiqariladi kiyimlar. Hamda Dharavi juda ham katta kir yuvadigan markaz hisoblanadi. Mumbaydagi barcha mehmonxonalar atrofida, yon atrofdagi katta-katta mehmonxonalar hammasi kiyimlarini shuning aynan shu yerga jo'natadi va bu yerda odamlar uni yuvib, qaytadan tarqatishadi. Odamlarni ko'chirishmoqchi deb aytgan edim. Asosiy muammolardan bittasi bu joy ham emas. Ko'pchilik insonlar bilan gaplashib so'rab qolsangiz, aytadiki, ko'chganimizdan keyin ham nima ham qilamiz? Bizning ishimiz, yashaydigan joyimiz ham shu yerda yashashadi. Ham ular shu yerda ishlashadi. Masalan, bir qavatda magazin bo'lsa, ko'rib turibsizki, ikkinchi qavatida ular chiqib o'shda yashashadi. Bu degani, ko'p qavatli uylarga bularni ko'chiradigan bo'lsa, bularni keyin yeydigan ovqati turgan tirikchiligini tortib olib qo'yding degan bilan 30 ming 40 ming so'mga shortchik beradigan bo'lsa. Riyan. Assalomu alaykum. How many brother? 100. 100 rupi. Bo'ladi kechga olsa. Bo'kalar bormikan? Ya.
quality. How many? 100. 100? Yes. Oh. What is it? Double XL. Double XL, yeah. Yes. Xanım da kip körülçe, burayı zakar korup, bu dünyanın burayı 25 misin gibi bize hiç nasıl vermiydi bu amına. Kaç tutasını gireyim onu koluna yapıyordu. Bu rengi uç muydu, çözün müydü? O zaman bir otken narsası ok, az önce kumak yok. Aynen ben bu narsalar 100 rupiden dışı attı. 140. This is one. Okay. This is one. Okay, okay. Ben bunları yapayım, 100 rupiden de attı. Benim onu şurcuk olsun yani böyle de. Arkadaşlar kendi fiyatlı dostlar. Gerçekten sağlık maçlar olabildi. Boş kona. Oğlayan canavarı düşüysüz. Şu tuzuşunu çavakla bir arada. Anayın emmek. Buyog'i hammasi go'shxona bo'yatdi. Katta yo'l yuzi. Topgan hayvoningizni chog'lab berishadi. Hello. Sarini butun topolmadim. Hammaga sari desang, qanaqadir ajoyib bo'lmoqdi. Erkak kishi sari so'raganigami yoki butun bilan sari qilinmaydimi? Lekin haqiqatan bironta shuncha aylandim, bironta joyda ko'rganim yo'q ekan. Haqiqiy Hindiston. Ozgincha turistik joydan chetga qayrilding. Ahvol. Ana, ko'rmoqchi bo'lgan narsam, nima uchun kelgan narsam, haqiqatan. Bir qaraganda yoqimsiz tuyulishi mumkin, lekin shunda odamlar yashashyapti. Короче, bukingdan bron qilgan joyim deganimdan keyin chetadan kelgan fuqarolar qabul qilinmaydi, faqat qizlar qabul qilinadi turibdi. Hozir o'zlari ro'para zanaga jo'natib yuborishdi. Hozir ko'ramiz. 7 This step 7. 7-chi qavatda yuborishdi. 7-chi qavat yo'q, 6-chi qavat bor ekan. Ko'rilish kirib ko'rilish qanday ish bo'lgan? Muroji 100 rupiya qimmat deb aytishdi. Yo'q, ko'ramiz. Mehmonxonaga yaqinroq joydagi bankga keldim, chunki mehmonxonaga to'lagani ham pul qolmadi. Bank nomi g'alatroq ekan, mana Kotak Bank ekan. Kotak Bankga keldik, pul yechishga qani bir ko'raylikchi, chet el kartasidan pul yecharmikan? Bu yerdagilardan so'rab ko'rsam, bilmayman deyishyapti. Anaqa hozir bitta tugmasdan o'chirib turibmiz Kotak Bankda. Mana Kotak Mahindra ekan. Kechki Mumbai'ya birgalikda sayohat qilamiz. Hozir men to'xtagan otelim Bandra rayonida va hozir Mumbai markaziga qarab ketadigan yo'lim mana bir 10-12 km yo'l. Bu masofani albatta men katta qismini poyezdda, qolgan qismini peshqon bosib o'tmoqchiman. Va ayollar bilan erkaklarniki boshqa shekilda. Yo'lga to'xtadik. Shakar qamishdan tayyorlangan sok mazasini hech umrimda ko'rmaganman. Bir tatib ko'rmasak, hozir yana qatti ham tatib ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana ko'rilgan mazasi qanday ekan. Mana masalan. Biroz o'tdi mazasi keladi, lekin qo'yib shirin. Me'yorda oshiq shirin emas, yoqimli shirin. Hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan joyim yengil tabiat qizlarni ijaraga oladigan joy Kamat Kupura Mumbai'da joylashgan. Ushbu joyimiz bir necha asrdan beri mavjud. Hattoki o'sha inglizlar Hindistonni bosib olgan davrdan oldin ham ushbu joyimiz mavjud bo'lgan. Bu ko'chada yengil tabiat qizlarni 7-8 yoshidan boshlab uydagilarini o'zi dobrovolno sotishni boshlashgan.
va hozirgi kungacha ushbu ko'chamiz mavjud. Hozir ushbu joyni videoga olishi pachta shu imkoni yo'q, chunki bunga juda ham ko'p blogerlar harakat qilib ko'rgan, intervyular o'shdagi mesni ishlaydigan insonlar bilan, ayollar bilan intervyular olishga juda ham ko'p harakat qilib ko'rgan, lekin hammasi befoyda. Men bilan yotishini qarang. Qadrli do'stlar, ulisda Krasnoy fonariyani kim yomon qizlar yashaydigan joyda faqatgina bu narsalar emas. Qarang, mana bu odam nimalar qotdi? Qo'l mehnatidan. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu narsalarni nimadan yasayotgan bo'lishi mumkin? Qarang. Mana bunaqa eski tushki taxtalarni bular terib kelib yasashyapti. Juda ham bir hayratlansa bo'ladigan qo'li gul ustalar juda ham ko'p narsalar yasayapti ichkarida. Ko'rasizmi? Hamma bir kusok-kusok detallarni yig'ib turib, forma berib, kichkina-kichkina kusok detallarga forma berib, ajoyib narsalar yasashib, shu yerda shu bilan kun ko'rib, non topishyapti. To'tam padra. Ato vo jo airport pe jayega, vo airport pe passport bhi jayega na. Shu ko'chani davomida bir 10-11 ta ko'cha bo'lsa, o'shandan 3 ta 4 tasi aniq qizlar turadigan joy bo'lsa, qolgani normal odamlar yashaydigan joy, ko'pchiligi mana bunaqangi ixtisoslashgan ko'chalar. Boyagimizda u bir narsa yasaydigan bo'lsa, masalan, taxtadan, undan keyingisida temirdan, bu yoqda masalan kiyim-kechaklar, o'zini mesni. Qarang, mana bu sarilar bu yoqda, sumkalari, taqinchoqlari bor. Shunaqa butun ko'cha shunaqa kiyim-kechak, taqinchoqlarga, ayollarikiga to'lgan. Hozirda man tark etayotgan ushbu Kamalqo'ra rayoni nafaqat qizlar bozori va oddiy bozor ham ekan, o'zingiz ko'rdingiz, u yerda kiyim-kechaklardan tortib oddiy taqinchoqlar va uy ro'zg'or buyumlarigacha hamma narsa ushbu joyda bor. Mabodo yo'lingiz shu Mumbayga kelib qoladigan bo'lsangiz, hamda sizga hind kiyimlari, traditsional, natsionalniy hind kiyimlarini agar xarid qilmoqchi bo'lsangiz, albatta shu joyga kelib ko'rishingiz